Bu videoni aka-ukalar yoki qadrdon do'stlar ko'rsa, tez mana shu uyni olishni tavsiya qilardim, chunki juda ham did bilan qurilgan uy. Bu yerda arxitektor, dizayner ishlagan avtorskiy proyektdagi uy. Assalomu alaykum, hurmatli Mulhouse obunachilari. Uyimizni manzilini aytadigan bo'lsam, Uch Qahramon postidan 5 kilometr kirganda Hojoti masjidi sizlarga orientir. Mana shu ikkita yonma-yon qurilgan, ikki sotuvdan tushgan 6 xonali uyimiz sotilyapti. Narxini video oxirida aytaman, chunki videoni oxirigacha ko'rishga arziydigan uyimiz. Bunisi ichi hozir korobka holatda, bunisi esa haqiqiy под ключ holatdagi uyimiz. Ana endi ichkarisi bilan tanishamiz. Ko'rib turganingizdek, fasadidan bilinib turibdi, ko'rib turibsizlar. Darvozasi ham baquvvat qurilgan. Mana shunaqa fayzi mahallada atrofida hammasi chiroyli uylar tushgan. Kirganimizda darvozaxonaning tepasi ham balangina naves qilingan, ko'rib turganingizdek. Mana uyimizni ichkaridan fasad ko'rinishi. Qaranglar. Fasad travertin qilingan, hamma sifatli xomashyo ishlatilgan. Ikkinchi qavatda balkon mavjud. Tepasi qaranglar, bu oyna bu. Lexan emas, oyna. Darvozada xonadan kirib bitta mashina qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Bu yoqda mana qaranglar, juda ham chiroyli rakvina qilingan, oynali. Qaranglar, did bilan tanlangan kafellar bir-biriga mos qilib. Bu yoqda mana zeleniy zona qilingan, tepalariga ham zeleniy zona qilingan, mazza qilib o'tiradigan mana joy qilingan. Bu yoqda yozgi oshxonamiz joylashgan. Mana yozgi oshxonamiz umuvalniy qilingan, gaz plita. Bu yoqqa ham mana joy tashalgan. Xohlasanglar yana bitta joy ochib olsanglar bo'ladi, qozon o'choq. Tashqarida bitta hojatxona hamda kotelniy qilingan. Kotelimiz mana shu burchakka o'rnatilgan. 100% pishgan g'ishtdan qurilgan uyimiz. Mana ko'rib turibsizlar. Yondigisi ham mana. Unisini farqi romlari dumaloq bo'lib tushgan. U luxury stilda. Bu neoklassik. Ana endi asosiy xonalarimiz bilan tanishamiz. Kirganimizda hol keladi. Holga mana shunaqa chiroyli devorlar qilingan, mazza qilib televizor ko'rib o'tirsanglar bo'ladi. Qaranglar, juda ham chiroyli lustra qilingan holga. Bu yoqda mana oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizni qaranglar, juda ham chiroyli. Oxirgi trenddagi rangli ishlatilgan mebelimizga qaranglar. Tayyor. Mana bu yoqda mehmon xonamiz joylashgan. Qaranglar, mehmon xonamiz tayyor. Idish tovoqlarigacha qilingan. Mehmonxonadan orqa tomonga ham chiqsanglar bo'ladi. Panoramli kengina oynalar qilingan. Mana bu yoqdan rakursdan olib beraman. Mana bu mehmonxonamiz. Mehmonxonamiz attachenta qilingan. Mana bu yoqda birinchi qavatga mo'ljallangan umumiy sanuzul joylashgan. Mana hamma sharoitlari qilingan. Mana bu yoqda birinchi qavatga spalni. Mana yotoqxonamiz. Bu yotoqxonamizdan orqa tomonga chiqsanglar bo'ladi. Mana havo aylanib turadi. Hamma xonalarga quyosh nuri tushadi. Podvalga uy ichidan tushiladi. Mana bu yoqdan. Mana podval zinasi ham kavaralan qilingan. Podvalda ikkita xona bor. Mana romdek qilib, rom razmerdagi forchkalar qilingan, havo aylanib turadi. Mana bu yoqda ham bitta kattagina xonamiz bor. Mana bu yoqda ham forchkalar qilingan, havo aylanib turadi. Namozxonalar qilib qo'ysanglar bo'ladi. Qaranglar, chunki kavralarlari tayyor holatda. Ana endi ikkinchi qavat bilan tanishamiz. Ketdik. Mana ikkinchi qavatga ko'tarildik. Ikkinchi qavatga ko'tarilganimizda mana shunaqa kengina prostranstvo bor. Qaranglar, kenglik. Chiqishimiz bilan xonalar bir-biriga yaqin emas. Mana bu yoqda ikkinchi qavatga mo'ljallangan umumiy sanuzul. Buni ham mana hamma sharoitlari qilingan. Bu yoqda ham yana bitta yotoqxonamiz mavjud. Mana oynasi orqa tomonga qaragan. Hamma xonalarimizda e'tibor bergan bo'lsanglar, shkoflarigacha bu yoqda
mana o'tiradigan joylarigacha qilingan. Mana bu ko'rib turgan tuyadek bular искусственный emas. Bular hammasi живой. Qaranglar. Bu yerda ham yana bitta yotoqxonamiz bor. Bu kattalar yotoqxonasi. Ichida o'zini sanuzliga ega. Mana. Qaranglar. Mana buni haqiqatda podключ desa bo'ladi. Tayyor. Kiyim-kechak olib kelsanglar bo'ldi. Bu yerda mana qaranglar, kladovka qilib qo'yilgan. Qo'shimcha kladovka. Xohlasanglar garderob qolsanglar bo'ladi. Mana cherdak yo'li ham bor. Mana bu yerda ham bitta kattalar yotoqxonasi mavjud. Juda ham e'tibor bilan qilingan. Mebellarni ham qaranglar. Juda ham chiroyli mebellar. Shkoflari. Bu spalnigimizdan balkonga chiqsanglar bo'ladi. Juda ham did bilan qilingan. Mana bu yerda yana bitta yotoqxonamiz mavjud. Bu qizlar xonasi, qaranglar, ranglari bir-biriga uyg'unlashtirilgan. Shkoflari ham tayyor. Did bilan tanlangan lyustralar. Eslatib o'taman, uyimiz umumiy maydoni 2 sotik, 6 ta xona plus hol, 2 ta kuxnya, 4 ta sanuzel. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi startoviy 212 ming deyilyapti, yana kelishtirib beriladi. Qiziqqanlar mana shu uy egalarini raqamlariga qo'ng'iroq qilib, savdolashib olsangiz bo'ladi. Videoga like bosib, bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar hamda videoni uy qidirgan yaqiningizga yuborib qo'yinglar. Hammamizga mana shunaqa podключ fayzli hovlilar nasib qilsin. Rahmat.